Assalomu alaykum, hoji ona. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi dam olyapsizmi? Yaxshi, albatta. Xush ko'rdik sanatoriyamizda. Zo'r. Qayerdan keldingiz? Biza Qoraqalpog'istondan, Ellikqal'a Mashalloh. rayondan keldik. Aha, nechinchi marta kelishingiz? Birinchi marta, juda maqtagan edilar, shunga keldik. Aha, nima uchun keldingiz? Nima shikoyat bor edi sizda? Dam olishga keldik. Aha, shikoyatlar bo'larmidi sog'ligingizda? Oyoq og'riq bo'ldimi? Bo'ladi. Juda yaxshi. Sanatoriya juda yaxshi. Hammani kelishini so'rayman. Juda zo'r. Doktorlar ham, hammasi ajoyib. Qaysi лечения larimiz yoqyapti? Hamma лечения larni yomoni yo'q. Hammasi zo'r. Foydasi sezilyaptimi? Foydasi sezilyapti, albatta. Qoraqalpog'istonliklarga tavsiya qilishga arziyaptimi? Ha, qoraqalpog'istonliklarga kelinglar, hammang Marg'ilonga. Dori darmonlar bo'yicha muolaja qilishyaptimi sizga? Albatta, dori. O'sha foyda beryaptimi sizga Beryapti. ham klinika sharoitida dam olganingiz? Ha, beryapti. Aha, foydasi sezyapsiz, a? Sezyapti. Ovqatlarimizdan shikoyatlar yo'qmi? Ovqatlar juda zo'r. Juda zo'r.